Qildi? Jim, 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 jim. Bu baynalar qushni tutib olib qiynayapti deb o'ylayapti. Hozir boshining ustidan uchib ketdi. Video qilolmay qoldim. Bu yangi musicha shekilli, uchaman degan ucholmagan. Oyoqlari butun ekan, hozir tekshirdim. Oyoqlari sinmabdi. Buning ini qayerda? Buni qayerga qo'ysam bo'ladi ekan? Buni qayerga qo'ysam bo'ladi? Inini izlayman. Hozir buni yerga qo'ysam pishak ilib ketadi. Pishak yeb ketadi. Buning inini izlashim kerak. Qayerga turadi ekan? Musicha. Seni shu yerga qo'yaman. Maylimi? Uchishni o'rganasan, uchasan. Sen shu yerga tur. Shu yerda yot. Shu yerga tur, uchasan shu yerdan. Uning bolasi ekan, uchishni o'rganyapti, yerga tushib ketgan. Mana shu yerga qo'ydim, shu yerdan uchib ketar, Xudo xohlasa.